Yettidan o'tib bering deyapti. Bular 60-65 плюс novvoscha, xudo xohlasa 7 dan o'tib ber deyapti. Ha, yettidan o'tib bering deyapti. 7 millionga sal o'tib bering deyapti. 6 million 800, balkim 6 million 900, balkim 6,5 million so'm. Sutdan chiqqan, ha? Sutdan chiqqan tanachon. Novvoscha. Novvoscha, novvoscha, uzr, novvoscha ekan. Necha oylik? 3-4 oylik bormi? 4 oylik ekan. 4 oylik novvoscha mana. Qorinchalari juda chiqib ketgan bu. 4 oylik novvoscha mana. Oldingizmi? Bo'ldi. Novvoscha mana. Deb shu. Bir hafta garantiyasi bor deb aytyapti egalari. Xudo xohlasa mana qiziqadiganlar bo'lsa aloqaga chiqsa. Olishadi demoqchi, nomerlarini bermaydi ekan bu. Yettidan o'tib bering deyapti. 7 dan sal o'tib bering deyapti. Egasi 8 million deyapti. Bular Navro'z savdo bo'lyapti. Bu hafta kunagi shanba, 21-mart, Navro'z. Hammaga Navro'z muborak bo'lsin. Keyingi shu Navro'z bayramini yetishga hammamizga nasib qilsin. Ustaz bo'la Novvoscha 8-9 oylik. Egasi 14 million deyapti. Akamiz sotadi, tinchlik ekanmiz. 10 million so'mdan boshlab xudo xohlasa. Menimcha 12 million, 12 million 100 deb tushib qolsa kerak. Bu yoq dehqon a bular? Dehqon. Siz olib sotadi. Olib bo'ldim aka. Olib bo'ldim. Olib bo'ldim, olib bo'ldim. Bular Navro'z savdo bo'lyapti, xudo xohlasa. Bular savdo bo'lyapti. Toshkent viloyati Bekobod tumani Navoiy mol bozori. Juma bu. Hafta kuniga shanba bo'la. Qancha deyapsiz bo'la? 10 million Novvoschaga. Siz qancha qildingiz bo'la? 88 million 600. Egasi 10 million so'rabdi. Oladigan odam xudo xohlasa 8 million 600 dan boshladi. Xudo xohlasa, menimcha adashmasam 9 9 million 100 ga baraka bo'lib qolsa kerak. Assalomu alaykum, bo'la yaxshi. Charchamayapsiz. Xudo xohlasa bo'la savdo bo'ladi. Kuvolda nima bo'lyapti bo'la? Kuvolda. Qaysi biri? Qanchaga? 10 million 700. 10 million 700. Jaydari Kuvolda. Ha, egasi 11 ber deyapti. Egasi 10. Tirishib yuradiganmi, dehqonmi bu? Ya sadaqar ya. Savdogar. 11 bilan savdo bo'ldimi? 900 deyapti. Dehqon olyapti shunda hozir? Savdogar. Yo, ber, 100 mingdan boyib qolmaysan, ber o'sha izlaydi. Mana shu Novvoscha ekan bo'la. 100 ming kam 11. 100 ming kam 11. Bermaydi gapiga bermaydi. Boya boshida ana nasherga 100 ming Endi nemis gapiga bermaydi. Men tortaverardim, 1 ming Zamon ketib o'tmaydi, qarang. Böyle savdo bo'lyapti mana shu Novvoscha. Necha oylik? Mana shu 5-6 oylik. 7 oylik. 7 oylik Novvoscha. Jaydari Novvos bo'la. Sifatli. Yaxshimi? Bir kunlik qilma. Sifat jamol ekan bo'la mana. Million 40 million qilyapti. Novvos. 4 ta novvos bo'la. 10 milliondan 40 million so'm quvvat ekan, xudo xohlasa. Necha oylik bo'la? 6 oylik bo'lib qolgan. Novvos soni 4 ta. 10 million 40 million yursa berasizmi? Beramiz. 40 millionga yursa beramiz deyapti. Soni 4 ta bo'la novvos. Uyda bormi yana bo'la? Yo'q, uyda yana bola bor. Yana bola bor ekan. Soni 4 ta 10 million 40 million. 10 million 40 million 4 ta novvos. Nomer qoldirasizmi bo'la? 97lik. 97lik. 932 932 02 02 92. 92 ekan. 02 92. 92 yilmisiz? Fevralda tug'ilganmisiz? Tug'ilgan kuningiz bir kunda ekan. 11 fevral emasmi? 2 may. 2 may. 02. Ha, 02. Qaysi kanal aka? Chorvadan baraka bo'la. Assalomu alaykum. Lekin bo'lasizda video ko'rganim yo'q. Podmoldoq. Shart emas dedi-da. Bularniki novvoscha ham bo'la. Necha oylik? 6 oyliklar bor. 6 oylik novvoscha 10 million so'm kami bor. Jaydari novvos, местный. 88 87 qilyapti. 8 million 800, 8 million 700 ming so'm qilyapti bermayapti ekan novvoslarimiz. O'yla. Foydasi yo'q, so'rama dedim. 13 million 600 qilgan. 13 million 600 ga bermabdi. Urg'uda bo'lgan novvosa sun'iy. Sun'iy novvosa ekan mana bular. 13 million 600 ga bermas, dehqonda tur, dehqonchilik. Bular novvos dehqonda turibdi, xudo xolasa. Sun'iy bo'lsa zotini bilmaysiz qanaqaligini. Endi urug'da bo'lgan novvos bular. Sun'iy. 13 million 600 qilib hozir, xudo xolasa. Novvos dehqonda turibdi. Uyda bormi shunaqalardan yana? Charchamayapsan. Qayerga? Uyda bormi yana? Uyda bormi yana? Ha, uyda olalardan. Rossiyga olib parodan. Kattasi, kattasi. Kattasi. Sotilmaydi ular. 60 ming so'm taroziga. 60 ming so'mdan taroziga so'rayapti egasini xolasi. Xolos mana aytyapti. Siz qancha deyapsiz aka? 60 mingdan bermabdi. 61 dan bermabdi. 61 ming so'mdan taroziga bermabdi bular ovoz. 60 million taroziga so'rayapti. Qo'ylari bir atrofida bo'lib qolsa kerak. Chachar, qarang. Ikkita ovoz birdan kelyapti ko'rishmi? Ikkalasi bir joyda 60 ming tarozi qo'yibdi. 60 dan ber deyapti. 60 dan deyapti. Mana shu odam bizdan ko'proq biladi. Aka, insof bilan ayting, men просто videoga olmay, ovoz olib. Ha, shunday ayting. Beraman dedim. Qancha? Yo'q, kami bor 65. Yo'q, kam o'tib beraman. Oyog'idan necha pulga berasiz? Oq. Yo'q, oyog'idan kam. 20-30 Oyoqdan 26 million. 5 kilo o'tib berasiz, 60 ming. 60 ming, 65 ming so'm egasi aytyapti, 65 ming so'm. Oladiganlar 60 ming so'mdan taroziga so'rayapti, xudo xohlasa, oyoqlaring. Siz boqqanmisiz? Bo'la boqqan ekan. Bularni videoga olsam hamma tanib qoladi-da hozir. Sizni sotib beryaptimi? Novvoz. Ha, akam bo'ladi. Akasi bo'ladi. Qanday akasi bo'ladi? Dallolku. Amaki. Qarindoshmi? Men har bozor ko'raman, ular. Bularni novvosini sotib beryapti, xudo xohlasa. Aka dehqon, men kanalga obuna bo'lgan ekan aka. Ismingiz nima bo'la? Ha? Elmurod aka boqqan. Qayerda boqqansiz? Michurinda. Michurinda boqqan ekan, bo'la. Michurin bir marta metan zapravka borishyapti. Bezorchat bo'ladi, har doim bosiladi. Ko'p boraman, nima uchun menga zapravkaga? Kerak ko'maga boraman. Nima ko'raman? 60 ming so'm taroziga so'rayapti. 65 ming so'm. Deb aytyapti sotadigan odam. Немецкий kal dedingizmi? Немецкий kal ekan, navosi to'g'risi tushunmayman bo'la. Ot bilan novos tushunmayman to'g'risida. Ot bilan novos tushunmayman, немецкий kal novos. Qarang bo'la. Shunaqasi zo'r novoscha ekan. Ketmaydimi? Ishlaydi. Novos sifatcha ekan dedi. Qancha qildi bozor bo'la? 21. 21 million qildimi? O'zi qancha deyapsiz? 23. 2 million разница bor ekan. Bo'la novos qatordan, novosdan bo'la yana bola o'tdi. Kelyapmiz, yana bola ketyapmiz. Yana bola. 30 million so'm kam bor dedi sigir. Yetti ekan. Yettitami, oltitami deb aytyapti egasi. Sigir katta ekan. 150 bor bo'yi aka. Bo'yi. Bo'yi baland ekanda. Nechinchi bolasiz? Ikkinchi bola. Novoschami? Bir haftalik a? 4-5 kunlik bir haftalik novvoscha. Bozor qancha qildi? 26 million. 30 million kam deyapsiz. Bozor 26 million so'm qildi, o'zlari 30 million so'm kam bor deb turibdi. Suti 7 tami, 6 tami? Ha, bo'la? Sut nechta berasiz? 6tadan kam suti yo'q. 6tadan sut. Ko'paysa ko'payadi, kamaymaydi, a? Bersa yana ko'payaveradi. Ko'payaveradi deyapti. 27 million. 26 million. Esim chiqib qolgan. Ikkinchi bolasi. Novvoscha. Bir haftalik. Onajin bir haftalik. Ha, 6-kun. Bugun 6-kun ekan. Onajin ekan. Kindiga ham tushyapti hali. Mana xo'jalik. Shoxi yo'q. Yo'q. Cho'rni ko'stini. Cho'rni posteri tilam kelishmayapti, bor. Qancha qildi bozor? 28. 28 million 500 ming so'm. Suti 10 tami? Ha? Suti? 8. Suti 8 ta ekan bular. Lekin suti oqib ketyapti. Ha, 25. Suti 8 ta ekan. Cho'rni posteri degan. Suti 8 ta ekan. Böyle. Mol sotada turibdi dallollar. 28 million 500 qildi bozor. Черный постер. 28 million 500 ming so'm, 8 ta suti bor. Oqqalar bitta qolsa. Qanchaga baraka bo'ldi? Qanchaga baraka bo'ldi? Yo'q, endi savdo bo'lyapti. Sovg'oschami? 12 sentyabrda tug'ilgan. Necha kunlik? 5 kunlik. 5 kunlik sovg'oscha. Nechinchi bolasiz? Ikkinchi bola. Ikkinchi bola. Suti 10 ta. Bir soatda garantiya 5 litr, bir soat. Bir sog'ochda 5 litr, yana bir sog'ochda yana 5 litr. Assalomu alaykum. Sigir sifatcha ekan lekin bor. Sigirni olib qo'ymas, axir suvoq seng qolib solay. Suti yog'limi bular? Qaymoqli, yog'li, garantiya. Yog'li, yog'li deb aytaman. Mana tishlari. Tishlarini ko'rsatib qo'yadi. Oh, ertalab qo'lga kelibdi tishlar. Sigirdim sifatcha ekan. Qancha qildi bozor keyin bo'la buni? 27,5 qilyapti bozor. Bermadingiz. Yo'q, bermadim. 27 million 500 ming so'mga bermabdi buni. To'rtta 10-sida Katmonga, ya'ni Leningradda o'tgan Anvar aka Zafarning fermasi bor, doktorlar. Bundan fermada ikkita olgan, uni hali sotgani bergani yo'q. Ikkitasini o'zi. Novvoschami buni? Kaldagi fermadami? Yo'q, kalda emas. Kalda qolmadi uni. Kalda Boshqa sotib oldi, baxillar yana ishga o'tdi. O'tgan yili Qolmagan ekan, ishni olgan. Men ham olganimda meni undan boshqa kattaroq edi. Kattaroq. Kattalar. Ikkinchi bo'la. Bolasi nechinchi? Birinchisi aka. O, birinchi bolasi, yosh sigir ekan. Qancha qildi bozor? 45 million. 45 million so'm. Suti 20 ta. 18 ta. Suti 18 ta ekan. Ikkita gadashib. Bozor 45 million so'm qildi. Zot qanaqa aka buni? Shved. Toza shved. Toza shved ekan. Bozor 45 million so'm. Tayyor bo'lib berishga shashib. Bolasi novvoschamidi? Onajimmi? Onasi onajim. Qaysi kanalga chiqadi aka? Chorvadan baraka aka. Obuna bo'lganmiz? Obuna? Nima kommentariyga yozmaysizlar? Tomosha qilib yozmaymiz lekin. Nima yozmaysizlar? Yozsalar ko'rmaydim kommentariyaga. Videoga olaymi sizlarni ham? Yo'q. Mana shu ikkalasi komment kanal tomosha qilar ekan, lekin kommentariyaga yozmagan. Layk ham bosmagan deb yozaman. Aka, assalomu alaykum. Ana, charchamaysiz. Yaxshi, omadingiz bersin. Rahmat aka. Bu nima emzyapti bular? Ertalab bir soat savdo qildim. Ertalab 28 qildim. Ha, qanchaga berib yubordi keyin? Yo'q, bergan yo'q hali. Savdo bo'lyapti aka. Savdo bo'lyapti. Keyin aka, ey, Qancha bo'ldi? 28. Hali 28 mi? Qo'shingda, ya bitta kim bo'ldi-ku? Voy, bir narsa Tong otdi-ku. qilmaysiz. Tong otdi-ku, qo'shingda deyman. Pul sanash oson endi yorug'da. Aka, to'g'ri so'radi, qo'ydik. To'g'risi, 28. 8 taga javob berdi. Ertaga. Aka, menga sut kerak emas. Nimaga? Ya sut choladi bizga. Suti 8 ta. Anguscha. Bola anguscha, novvoscha. Keyin xurjunlik. Hali bor bir marta qoqlab sog'ilib olinadi-da, keyin buzovdagiga qo'yib yuboradi. Men sutga garantiya beraman-da. Aka, 28 bo'ldi, xursandchilik bilan bo'ldi. 28 million so'm. Suti nechi beradi aka? Desangiz aka, 8 ta, bolasi novvoscha. ma'qul desangiz 28. Agar 28. ko'ring. Keyin aka, endi Hasan aka, nima olib chiqdingiz bugun? Yana bolasi 24, 24,5 qilyapti. 24, 24,5. Bolasi? Irg'achi. Bolasi irg'achi. 6 litr suti bor. 6 litr suti bor. Nechinchi Garant. bolasi? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi ekan mana bular. Sinamali sigir. Kim olsa kelishtirib beraveraman. Kelishib beradi. Hasan aka ot, mol, qo'y, echki, pechki sotaverasiz, echkidan boshqa. Faqat emas sizga. Uzr aka. Bir aylikchasi o'sha 5 ta tuqqan kamida. Yana bola, sigir. Novvosdan o'tib tanalarga keldik bola. Tanachalar, yoshlarga keldik. Novvosni boshlaymiz. Necha oylik bola tanachalar? Yashar atrofida. Bir yashar atrof. Qancha qildi bozor qizilini? 70 ikkalasini bir joyda 15,5 bo'lyapti. 7,5 dan bitta bozor. 77,5. 15,5. Siz bir aylanib ko'ring. Mol. Tirikchilik yo'ldan keladi. Bozorda bu ana kanal qo'talyapmiz. Qisqasi. Pastdan olamiz. Qanchaga olyapsiz? 84dan bo'lyapti. Ha? 84dan. 8400 tanalar mana ikkita. Ikkita tana 8400 ikkalasi. Maydasi qancha bo'ladi? Maydasi? 8. 8. 8 million 400, 8 million qilib bozor. Tanalar qarang, bo'ldi. Tanalarga qiziqadiganlarga. Olincha, tanacha deydi. Qaysini 16 17? Oyog'idan uzoqda ekan. Nechi pul aka bu? Qildi bozor. 17,5? 12,5 million so'm. O'zi qancha qilyapti bular? 12 millionga 13. Tengku bo'yi почти. Yo'q? Sifati yaxshi. Bo'yi teng ekan, sifatli mol ekan. Buni qancha qildi bular? 11 million 312 million so'm qilyapti ekan. Analar yuribdi, tanalar. Boshlarini Oho. Nechta tuqqan aka bu sigir? 3 ta. Yana qorin bo'g'ozmi yoki to'rtinchi qorin? Bo'g'oz. Necha oylik? 3 oylik. 3 oylik bo'g'oz. Qancha qildi bozor? 23 yarim. 23 million 500 ming so'm. Uchta tuqqan sigir to'rtinchi qoringa bo'g'oz. Uchta tuqqan sigir to'rtinchi qoringa bo'g'oz sigir. Nechinchi qoringa bo'g'oz? Birinchisi aka. Birinchi qoringa bo'g'oz. 23 million dedingizmi? 25 millionga oldi. 20 nima deydi o'zim o'zi? To'rtinchi qoringa bo'g'oz ekan, 3 oylik ekan. Mana doktorlar yuribdi. Kim bo'g'oz? Ha bo'la. Charchamayapsiz? Sigirlarda yuribmiz bo'la, sigirlarda. Nima bu bo'la bu mol? Qanaqa mol? Assalomu alaykum. Qisir. Qisir mol. Tug'maydi. Tug'ib bo'lsa tug'adi. Qo'ysa qo'y. Tug'adi. Umuman tug'maganmi? Tuqqan? Nechta tuqqan? Uchinchisi. Uchinchi qoringa bo'g'oz. Qisir. Qisir. Qancha? 12 million kam bor. 12 million so'm kam bor ekan. Hozir bo'g'oz emas ekan, 3 ta tuqqan ekan. 3 ta tuqqan agar tug'sa 4-chi qorin bo'ladi. Hozir qisir ekan bular. Ana sigir Novvosadan o'tib kelyapti. Kanalga tez obuna bo'linglar, kommentariyada fikrlarni yozib qo'yinglar, degan. Oho. Askilaslarda chorva yuvib tarab qo'yibdi. Yaxshi, qalaysan? Top toza sigir nechi pul ekan bo'la? Assalomu alaykum. 24 kam bor. 24 million so'm kam bor. Nechinchi qoringa bo'g'oz? Ikkinchi qorin. Yosh sigir ekan. 24 million so'm kam bor. 10 ta suti bo'lsa kerak. 10 taga javob. Tuqqandan keyin. Necha oylik bolasi? Bir oyga bormay turadi. Yo'q, bir oyda tug'adigan sigir ekan bular. 21,5. Bozor 21,5 qildi. Bozor 21,5 qildi. Bir oyda tug'ar ekan, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Qanchaga tushmadi Ilhom aka? Qo'chqorlar bo'la. 4,5 million so'mdan 3,5 million so'mgacha. Dehqonchilik. Qancha? 38 bermadingiz. 3800 ga bermabdi ular. Qo'chqorchani. Dehqonda turib qo'y, xudo xohlasa. O dehqonda turib. Odam ko'p. Qo'y ham ko'p, odam ham ko'p, hammasi ko'p. 3800 ga bermabdi. Qayerda qo'chqari bu? Navoiy 3-bo'lim. Qo'chqormi? Qancha qildi? 3 950 000 so'm. 3 950 000 qo'chqorchani. Dehqonchilik. Dehqonchilik. O'zingizdagi olmang, ya? O'zingizni. 3 950 000. Bo'la videoga olayotgandim-da. Mana uchov bo'ldi aka. Qaysi kam oldin aka? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana uchtasi bor. Qanchaga? 3 milliondanmi? 96 bor. 3 200 000. Adashmadi 200 mingga. Sifati zo'r. Qo'chqorchalar 3 200 000. Qo'zlarni pishgan davri kelyapti. Soch davri kelyapti. Soch davri kelyapti. Boqasiz. Bo'lak olyapti. Bo'lak sanab olyapti. Kamolni o'zim haqini olaman bo'la. Buzolmayman-ku. Tinmay ekan ha, buyog'i chaqa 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 chaqa, buyog'i flesh. Tinmay ekansiz. Daqa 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 deyaveradi. Qo'y sotdingizmi yo? Siqilgandanmi? Yo'q, men zo'r ekan qani. Bu nima bu bo'la? Bo'g'oz shu. Uchta bo'g'oz. Litsenziya bo'lib turibdi, ha? 4 million 100dan qildi yakun. 4 100 000 so'm. Aha. Kashdan bu 5 million 100. 5 100 000 kashdan. 6,5 million ona bo'ladi. Monon bilan Mana enasi. O bolasi. Yakka 3 million. 6,5 million so'm. Bu yakka 3 million. Mana ona bola bor. Bu ona bola nima? Mana bolalar. Bola emas, qo'chqor. Yo'q, ikkita qo'chqor, bitta so'q. Ikkita so'g'inlar, bitta qo'chqor, Yosh, ikkinchi tug'ishi. Ikkinchi tug'ishi. 18 ming qilyapti shu. Uchovi bir joydan 18, 6dan. 6dan 8 million. Bundan bor yana. Nomer qoldiramiz bo'la. Xudo xolasa olib qolamiz. 77 lik ayting. 267 267 99 70. 99 77 bo'la aloqaga chiqarasiz xudo xolasa. Bunday yoqdan bo'ladi. Mana bularni olib qo'yaman. Bo'la ham sotadi mana xudo xolasa. Yangi dallolmi, shogirdmi? Yangi chiqqan shogird. Bu nima bu? Qo'y ekan. Mana shogird ekan. Bo'la mana bo'lalar sotyapti. O'tib beramiz degan joyi bor deyapti xudo xolasa. Ha, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz deyapti. Bolasimi uni? Urg'ochi u. Urg'ochi ekan bolasi. 17 million so'm qilyapti bozorda bir joyda. Bittasiniki egiz ekan bolasi, ikkitasiniki bitta bola ekan. Bozor 17 million so'm qilyapti bittasi. 18 million so'm qildi. Barbaraka qilib yuraymi keyin. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi bolalar ekan. Bolasi ikkitasiniki sovuqliq, ikkitasi egiz ekan. Bitta sovuqliq, uchta qo'chqor ekan. Uchta sovuqliqqa to'rtta bola. Ha? Istoriyaga qo'yibman-ku, videoga olay axir. Ga berasizmi rangi? 4 800 000 qo'chqormi? Qo'chqor. Hozir olib sotyapsiz, nima? Buni aqada ham yo'q. Bittasini taroziga olib ketdi. Yo'q, 4 800 000. Oshib beryapti, 8 beraman tabaka. Hop. Arqonni olib ko'ring. Arqonni olib kel. 4 800 000. Tavakkal so'rayapman. Tavakkal so'ramaydi bular. Arqonni olib ko'rsan. Qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bo'lyapti. Necha pul ekan gigantlar? 8dan bo'lam, 6dan bo'lam. 6 6dan bo'lar ekan. 12 12 24. Son 4 ta ekan. Egasini olmaylik, qo'ying, gapirib bermas. 4 ta qo'chqor. 24 ming chang ketdi. O'ting. Nima ko'chib ketdimi? YouTube'ga qo'yaman. Ha. 6dan 24 million. Bitta qo'chqor, ikki tish. Tishi nechta uka? Tishi. O'tmaganmi? O'z qo'chqorlar ekan. Buni boqasan, tishini bilmaysanmi? Yeb ichishi qanaqaligini. Yeb ichishdan bilmaysan qanaqaligini. O'tmagan aka hali bu mana. O'zi qo'y boqmagan ekansizlar. Tishini ochmaydi uka. Qo'ydi. Qo'limda arqon bor aka, mana qarang. Yo'q, qo'ying zo'r, yomon deganim yo'q. Mana aka. Ha, qo'z qo'chqorcha. Kalla pochani ikkovi ham Sizniki. Pacha kerakmi? Bittasini olib ketaverasiz. Yo. Juni olingan qo'ylar. Bu qancha qildi bo'la bu gigantlar? Buni 7,5 ko'ryapti. 7,5 million. 18 million so'm. Bo'la. Juni olingan toza sifat qo'chqorchalar. Tishi nechta bo'la biladi? Chori. 4 tish. Yo'qlar o'smadi. Arashanmi bular? Qancha qildi? Qo'ydi olyapman bo'la. Qo'ydi olsam maylimi? Ko'ringaningiz yo'q. 9,5 qilyapti arasha. 10danmi? 9dan. Tishi nechta? 4 tish qo'ylar. Bu zot qilsa bo'ladimi yo bu zotkami? 9dan. 9danmi shunda? 9 million so'mdan qildimi? 9,5. 9,5dan. Bermadingizmi? Qancha yursa berasiz? 200 qo'ysa berasizmi? 10dan yursa. 10dan yursa beragan. Rahmat. Usta nima qiling? Qo'yaveraman, Ha, ikkita. Ikkita kattanimi? Maydaroq ikkita katta emas-ku. Qancha qildi? 5 250 dan. 5250. Jun ekanda aslida. Ko'zda kecha bozor yaxshi edi qaytdi. Ha? Zo'r olding-ku katta-kattalar. Bo'lmadi so'tisham. Sotishani? 5200 50. 50. Bering. Qachon aka boradi? 6 millionga olasiz. 5,5. Olasiz 5,5. 5,5 ga 10 tona qo'chqor. Qo'zi tish. Qo'zi qo'chqor. 5200 qilyapti uni otlar. Ko'tarib ko'ring. Ko'tarib ko'ring. Qimillatib ko'ring qani bu. Arpa yegan cho'zi. Boshlamoqchi shekilli. 43 kilo qiladimi? 43 kilo qiladimi? Sherzod Bulanov keldi. Tugabdi-ku qo'ylar. O'ylab. Rahmat aka, birga bo'lsin. Kecha kelmadi-ku. Kim? Kelgan turibdi, sotyapti qo'y. Qo'y sotyapti-ku. Qo'y sotyapti-ku. Yo, Ha, salom. kelmayapti, kelmadi, yana kelaman dedi-ku, kelmadi-ku. Kim? Negr bor-ku, negr. Ko'rganim yo'q. Ya. Sen ko'rganim yo'q buni. Bular qancha qildi Sher aka? Farqi bo'lyapti. 5,5. Eng arzoni Arzon 5,5. 5,5. Eng qimmati 6dan sal oshdi. 6dan sal oshiq ekan, bo'la mana. Ayvo! Farqi. Senda sexni nomerlarni almashtirdi. Nimaga? Bolachalar bari nomer bilyapti. Hali ochib bo'lmaydi. 5,5 nomer shu ekan, sexning nomeri. Olmay.